Muhammad, assalamu alaykum. Hoş geldiniz. Kashfiyatlaringiz qanaqa? Mana Namanganga ham keldik, kutib olishdi. Hammasi zo'r hozir, Xudoga shukr. Men bilishimizcha O'zbekistonda ko'pdan beri bo'lmaganmisiz, to'g'rimi? Yo'q, endi yoshligimdan 8-9 yoshimda ketdim-da. O'shanga uy olayga o'rganib, har 2 yilda, 3 yil, 4 yilda kelib turardim. Endi mana 3 yil o'tdi, yana keldim-da. O'zgaribdimi O'zbekiston? Juda o'zgaribdi. Güzel, çuvalı bir kesipti. Şu bizi korup durduğun muhlislerle onunla uzayızı tanıştırsayız, yaksa da geldi. Ben ismim Tahir Osmanov. Boca Juniors'da oynayayım ha. İkinci sasafta. İki yıldan beri oynayabilirim ben hatta. Amerika'da, ki Argentina'da. Şimdi şu, en ufuda olsa sekin Türkiye'ye değil mi? Hareket Türkiye'ye böyle. Türkiye'ye bahardı bu da. Qiziqish qachondan boshlangan sizda? Qiziqish shu yoshlarda ko'chalarda o'ynardim o'zi Toshkentda. Keyin Amerikaga borganimda 14 yoshimda klubga kirganman. O'rtog'im o'sha yerda kirgan. Kuyushandan beri qiziqib o'ynab ketaverganman. Ustozlaringiz, birinchi ustozingiz haqida gapirib bersangiz. Birinchi mana professional ustozim ismi Voldemort. Ashu Boca Juniors'da. Amerikada futbolga bo'lgan qiziqish deyarli ekan. Bu sizga qanday ta'sir o'tkazishi mumkin? Etdi o'zlarining sporti bor, bilasiz o'zingiz ham. Amerikansk futbol, basketbol. Endi futbol ham sekin-sekin ko'tarilyapti, yo'q. Futbol ligasiga moslash qiyin kechmadimi AQShda? Yo'q, AQShda endi boshqacha. AQShda faqat kollej bilan ketishingiz mumkin. Kattalar bilan o'ynash uchun. Etdi anu faqat maktab, kollej, then professional-da. Juda oxirgisi professional ya'ni. Ungacha katta bo'lib qolasiz, 25-26 yosh bo'lib qolasiz. Ungacha chiqquncha. O'tgan mavsum oltin top topshirish marosimida Lionel Messi Cristiano Ronaldo o'g'li Tiago'ni xuddi o'z farzandi kabi erkaladi. Yosh futbolchi sifatida mana shu ikki futbol yulduzlarining o'rtalaridagi munosabatlarga qanday qaraysiz? Endi ular Cristiano Ronaldo va Lionel Messi endi ular legend bo'ladi, ular boshqacha. Bittasida talent, bittasida hard work. Qiyin ishlagan Ronaldo, unis Messi'da ma'lumiyman u tug'ilganda talenti bo'lganda. O'shanga endi ularning ham ikkita o'g'illari bor. Ma'lumiyman ular ham agar qiziqsa, shunaqa bo'lib ketadi ular katta bo'lganda. Agarda kuzatgan bo'lsangiz, Namanganlik futbol muxlislarida futbolga bo'lgan qiziqish, muhabbat juda ham kuchli. Agar sizga shunaqa imkon berilganda, Navbahorda to'p surgan bo'larmidingiz? Umuman shu fenomendan qanday foydalangan bo'lardingiz? Agar men birinchi uydaligiga aytganman, u yoqda, moyimga aytganman, agar Navbahordan taklif bo'lganda, men jon deb o'ynardim. Agar kelishib olardik, gaplashardik, o'tirib. Hammasi, men endi tegim bari Namangan. Men jon deb o'ynardim Navbahorda. Navbahorda o'ynash demak siz uchun orzu. Ha, katta orzu. O'ynardim, jon deb o'ynardim. Manga muxlislari shu qo'ylarga tushsam, shu muxlislarni ko'rsam, menga energy keladi-da. Juda ko'p ya'ni kuch keladi menga, muxlislardan kuch keladi menga. Shular uchun yutishim aniq muxlislar. Sizni unda demak, sizni katta o'g'lingiz menimcha Navbahorda o'ynash. Navbahor. Albatta, albatta. Shu muxlislar zo'rda bu yerda. Qatga borsak Toshkent, Andijon, qatga borsak kelishadi. Amerikaning Boca Juniors yoshlar 23 jamoasida to'p suryapsiz hozirda. Shu jamoa haqida, jamoa do'stlaringiz, jamoadagi ustozingiz haqida o'zgina gapirib bersangiz. Mana 2 yildan beri endi o'ynayapman yo'da. Men uchun juda ko'p narsa o'rgandim. Chunki o'yinchilar hamma joydan dunyoda, Argentina, Brazil, Chili, Fransiya, Ispaniyadan ham kelishdi.
boshqa narsalar o'rganasiz-da, boshqa texnika, hamma bir xil o'yinchilar emas. Hamma boshqa chet eldan kelgan. Ko'p narsalar o'rgandim. O'shanga meni o'yinim ham boshqacha bo'lib ketdi. Trener ham juda zo'r. Maradona, Carlos Tevezlar, Maradona bilan birga o'ynagan. Yoshlikda. Ronaldinho bilan trener qilib yurganlar, o'shalarni bizga o'rgatdi. Umuman klub haqida taassurotlaringiz yaxshi. Klub haqida zo'r hozir. Bunda avval O'zbekistonda siz Paxtakorda o'ynagansiz bilishimiz. Yoshlar. Paxtakor yoshlarda. Undan keyin Andijonda. Andijonda nechta rasmiy o'yinlarda maydonga tushgansiz? Dublda polni tushdim, Oliy Ligada tushmadim. Sportdan tashqari vaqtingizda nimalar bilan shug'ullanasiz? Sportdan futbol yo'q bo'lsa, dam kunlari ko'proq uydaman. Uydaliklar bilan, singlim bilan, adam bilan, oyim bilan. Ularni uchun ko'ra olmayman. Shu ishda bo'laman. Shu dam kunlarim uyda bo'laman. Yoqtirgan brendingiz qanaqa? Kiyimlarga men Nike man. Nike. Butsi man Nike, krossovka ham Nike. Samsung yoki Apple? Apple. Nima qaysi rangni yoqtirasiz? Menga ko'k yoqadi. Qaysi taom? Tamom O'zbekdami bu? O'zbekda. O'zbekda osh yoqadi. Lekin to'g'risini aytsam menga hammasi yoqadi-da. Tanlolmayman. Taomlarni hammasi. Hammasi yoqadi O'zbekda. O'zbek rusumi, O'zbek mashina rusumida qaysi mashinani mingan bo'ladingiz? Qaysi mashinani? O'zbekistondanmi? O'zbekiston. O'zbekistonda Captiva. Yoshligidagi kumiringiz kim? Futboldan Ronaldinho. Qaysi klubga o'tishni istardingiz? Yoshligimdan tomosha qilganim Manchester United bo'lardi. Qaysi raqamni yaxshi ko'rasiz? Raqam menga o'zi 17 yaxshi ko'rardim, endi 11 yoqib qoldi-da, 1-1. Menga omad olib kelyapti 11. Shunga 11 hozir. Qaysi chempionatni kuzatasiz? Men ko'p chempionatlarni kuzataman. Champions Liga, Yevropa, Ispaniya bilan Angliyaniki. La Liga va Premier Liga. Qaysi ijtimoiy tarmoqlardan foydalanasiz? Ko'proq Instagram bilan Facebook. Umuman kim bilan tanishishni istardingiz? Kim bilan? Shu Ronaldinho bo'ldi. Ronaldinho. Onangizga taqdim etgan eng yaxshi sovg'angiz. Onamgami? Endi ona onamga birinchi sovg'am tug'ilgan kunlariga bo'lgan. Men chizishga qiziqqanman-da, o'qishni o'rganganman, chizishga. Ularga chiroyli atirgul bilan bitta qush turdi. O'shani chizib berdim. Demak, o'sha onangiz hayotlarda eng yaxshi sovg'a o'sha bo'lgan siz uchun. Siz men shunaqa deganlar. Yana futbolga qaytamiz. Boca Juniors skautlari o'zi sizni kuzatishdimi yoki siz o'zingiz bo'ldingizmi? Yo, birinchi kuzatishdi, keyin chaqirishdi. Ko'ringlar deb o'zlarini bolalar bilan, o'zlarini komandasi bilan o'sha yerda juda ko'p bolalar bor edi. Hamma 300-tami, 400-ta bolalar bor edi. O'shani ichida 2-ta odam tanladi. Men bilan keyin yana bitta Spanish bolani tanladi. Keyin o'shandan beri kontrakt tuzib ketdi. To'xtab, kelajakdagi orzularingiz qanday? Kelajakda nuqta olish shu futbol bilan, futbol va biznesda. Shu formani kiysam, shunaqa o'ynab beraman shu vatanimga. Shu formani kiysam, men uchun hayotimni beraman-da shu vatanimga. Odam ishonmaydi, lekin yuragimdan gapiraman. Hozir shu formani kiysam, men bo'ldi. Bir necha kundan so'ng Yangi yil bayramini nishonlaymiz. Sizni kuzatib kelayotgan muxlislaringizga iliq tilaklaringizni bildirsangiz. Shuni anglishchada aytsam maylimi? My name is Tohir Usmonov. I just want to say happy new year to everyone in the world. Uzbekistan, happy new year. 2017 is coming. And I just want to say thank you for my fans, for being my fans, for loving me and I love you all. Thank you so much Uzbekistan. Happy new year. Shu o'rinda biz ham sizga o'z tilaklarimizni bildiramiz. 2017 yil siz uchun omadli kelsin.